Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Abdubanno akamizni qo'y fermalariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan. Shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittada like bosib qo'yasizlar, kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga chorshanba, 23-aprel. Videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bu yog'ida akamiz o'zlari. Assalomu alaykum. Bahriddin, Yaxshimisiz? keldingizmi? Charchamasdan. Rahmat, tuzumisiz? Anchadan beri chiqmayapsiz. Bugunga narxlarni yengil qilib qo'yib berasiz. Bunga bomba qilamiz narxlarni. O'sha odamlar, qo'ya ololmayotgan odamlar bugun tortadi, Xudo xolasa. Arzon arzon qilib, yengil yengil qilib qo'yib sotamiz. Davomi ochiq, kelyapti yana 5 ta qo'y. Xudo xolasa. Ertaga indinga yetib keladi. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Unaqa haligi 50 ming, 100 ming foyda kerak emas. 25 ming, 30 ming qolsa bo'ldi bizga. Bitta olamiz deganlarni ham ishini bitirib berasiz. Bitta olamiz deganlarga, yarimta olamiz deganlarga ham ishini bitiramiz. Barakasini bersin. Gap yo'q. Xo'p aka, endi bugunga nechta keldi? Bugunga bu, Fahriddin, o 80 tacha qo'yimiz bor hozir. Общий soni 80 dona, akalar. Bularni endi partiya partiya qilib, bo'lib bo'lib chiqaramiz. Birinchi partiyalarimizga nechta? 33 dona sovliq. 33 dona sovliq. Ichida qo'chqori yo'q. Yo'q, hammasi sovliq. Akalar, sovliqni yoshidan boqamiz degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Videoda tashlab qo'yasizlar, olamiz deganlar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Sonini 33 ta dedik. 33 ta. Bularni chiroyli qilib yungilari olib qo'yilibdi. Boqishga tayyor holatda. Necha oyliqdan bular endi? Barida 6 oylik плюс минус. Xudo xolasa, kuzga borib qo'y qo'ysa bo'laveradi. Demak, Xudo xolasa. Qo'chqor qo'shsa bo'laveradi kuzga borib, a? Lekin badani yaxshi ekan. Aka, bular endi qachon yetib keldi? Ular 2 kun bo'ldi yetib kelgan ya, Barida. Yetib kelganiga 2 kun bo'ldi. Demak, charchoqlari chiqib, Chiqqan, yeb ichishga garantiya 1 hafta 10 kun. Garantiya 1 hafta 10 kun xotirjam berilaveradi. 2 dona oqidan bor ekan, qolganlari hammasi qora kashtalardan. Ana, dumbalari ham tikka dumba ekan, a, sovliqlarda. Ha, o'sha birorta sholqi dumba yo osilgan dumbasi yo'q. Hammasi o'sha sovliq bob, Qo'chqor bob, qo'chqor bob hammasi. Janavarlar, mana bular qaranglar lekin. Ey. Aka, buni ko'p maqtashni keragi yo'q. Xo'p, bo'ylarini nechiga beramiz endi? Bo'ylarini 70 плюс минус ga beraveramiz. 70 плюс минус ga 75 ketaveradi. chiqadigan ham bor ichida. Ichida bor. Плюс минус ga oshaversin. Hammasi sog'lom. Hammasi sog'lom. 1 hafta 10 kun garantiyasi bor. Chaqa-paqasi, anaqasi yo'q. Xotirjam borgandan keyin ko'rib olishaveradi. Ko'rib olishadi. Yemasa, ichmasa 10 kunga garantiya. Joniga o'zimizga ham 1 soatdan keyin nima bo'lishini bilmaymiz. Joniga garantiya bermaymiz. Ana, o'lmang. Pulini ayting, 33 tasi bir yerga. Bahriddin, qochirmay aytaveraymi? Bo'ladigan qilib. Bo'ladigan. 29 dan bo'lsa, bir joyga sotdim hammasini. Kamichi. Acha, xayrini qilib beramiz. Nech pulda o'tib beramiz endi bizni obunachilarimizga? Sovliq so'ragan akalarimız ko'p. Bitta ikkita olamiz deganlar ham serob. Endi hamma kimdir 5 ta oladi, kimdir 10 ta oladi, holatiga qarab ketaveradi. To'g'ri. Hammasini olsa, hammasi zo'r qo'y. O'zi aytib turib qo'ylar, mana janavarlar. Men hammasini olsin deb talabdoriman men. Hammasini olsa, zo'r baraka topishadi, Xudo Kelishtirib xohlasa. ayting, 29 dan demang. O'zi anchadan beri chiqmay turganingizga narxlarni videoda boshida aytdim. Keyin, Fahriddin. Arzon qilib qo'yib beraman dedi. 28 dan qilib beraman. Aka, bo'ladiganini ayting. So'ramaysiz, boshqa gap sig'maydi. 27 dan bo'lsa, hammasini bir joyga sotib. Barakasini bersin. Mana. 2 million 700 ming so'mdan 33 tasi bir yerga. Kelib ko'ramiz degan akalarimizga lakastalar tashlab berasiz. Gapingizni bo'ldim. Tanlab olishga ham mana 27 dan ketaveradi. Оптом gachi. Плюс минус yo'q. Оптом ga 27 dan, tanlab olishga ham 27 dan ketdi mana. Donaga. Donaga ham bitta oladimi, ikkita oladimi, tanla, mana chiqarib berdisin. 27 dan ketaveradi. Barakasini bersin. Mana. Lekin оптом ga o'tib berasiz. Tildan chiqdi. Mayli, tanlab olishga yoqqanini tanlab Ay, olishsin. telefon qilsa, ishlarni bitiramiz. Telefon qilgan odamni ishini chiroyli qilib bitirib berasiz. Janavarlar, mana bular yaltirashini qaranglar, akalar. Havas qilib laykni bosib ko'rasizlar. Bitta olamiz deganlar ham xotirjam, o'ylanmay telefon qilaverasizlar. Доставка larimiz qayergacha? Доставка sini hammasini olsa Samarqandgacha, bitta ikkita olsa Toshkentgacha qilib beraman. Fahriddin vodiy bo'ylab. Bitta ikkitaga vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Ha, bitta ikkitaga vodiy bo'ylab Toshkentgacha. U yog'i Agar hammasini oldim uka desa, jichchacha yordam qilsa доставка siga. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraveraman. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Lekin jonivorlar bir-biridan go'zal ekan, sovliqlar qaranglar. Samarqandgacha meni bo'ynimda. Samarqandgacha sizni bo'yningizda, nechta olishsa ham. Nechta olsa ham mayli qilib beraman. Доставка sini ham. Gap yo'q. Samarqandgacha bitta olsa ham bittani ham yetkazib beramiz. Gap yo'q. Mana akalar. Bo'ladigan gapni dangal dangal aytgan yaxshi. Buni ushlab maqtashda kerak yo'q. O'zi qo'y o'zini maqtasa aka mana. Ha, optog'a chiqdi, yaltiraydi bu qo'ylar. Toza hisor. Bu marketingga yana bor a? Bor, bor. Qo'chqorlari bor, и maydaroqlari bor. Bora bora narxi tushib ketaverakanda bularda. Yo'q, qo'chqorlari sal balandroq. Bilasiz o'zingiz. Keyin puli yengili bor. И keyin hop 14 12 dona qisir sovlig'imiz bor. Katta. Bo'lmasa o'shalarni ko'rsataveramiz, videoda cho'zmasdan tirs tirs ko'rsatib o'tib ketaveramiz akalar. Olamiz deganlar shoshilaverasizlar. Akalar, ikkinchi partiyalarimizga qo'chqorlaridan so'raganlar uchun qo'chqorlarni ham qora kashtanlaridan janavarlar. Soni nechta buni? Soni 12 dona. 12 dona. Bitta obunachimizga ikki kishi o'rtasidan bo'lib olsa ham ketaveradigan variantida. Bularni ham garantiyasi beriladi. Garantiyasi 10 kunga, Bahriddin. Sababi har bir partiya chiqqandan keyin aytib o'tib ketgan yaxshi. Albatta. Borgandan keyin ertaga muammo bo'lmaydi. Bitta kichikrog'i bor. Qolgani bir xilda qo'ylar. Qolgani bir xil размер da. Sababi issiqlik uchun akalar boshini yuvalyapti mana. Jonivorlar. Xo'p, necha oylikdan bular? Bular 6 oy плюс минус. 6 oy плюс минус. Aka, puli. Pullari. Bizga narx qiziq. Bahriddin puli 12 tasini bir yerga dangal bo'ladigan narxini ayting, kelishtirib. Bo'yi ham 70-65 o'rtasida bo'lsa kerak. 3 million 100 dan ketaveradi Aka. Samarqandgacha. Nima deysiz? Kami bormi deyman-da. Cha hayron qilib beramiz, bo'pti. Hayrini qilib kelishtirib ayting aka. 3 milliondan Qo'ylarni ham 3 qiynamamiz. Milliondan xursand bo'lishadimi obunachilarimiz? O'tib berasiz, telefon qilishadi. Telefon qilishadi, cha hayrini qilib, chiroyli qilib jo'natib beraman. O'zlari Barakasini kelishsa, bitta osh qilib yedirib, keyin qo'yni yuklab o'zlari bilan birga jo'natib beraman. Xursandmisiz? Tildan chiqdi lekin. Tildan chiqdi. Siz ham kelasiz. Xursandmisiz? Barakasini bersin. Mana akalar. Kelib ko'rib tepasida olamiz degan akalarimizga oshini ham qilib berar ekanlar mana. Tillaridan chiqib ilinib qoldilar o'zlar. 3 million so'mdan o'tib beradigan joytilari bor akalar mana ko'rib Kina turibdilar qo'zimas qo'ylarni. Bahriddin. Donaga qanday bo'ladi? Donaga ham 3 Donaga milliondan ketaveradi. kelishamiz. Donaga kelishamiz. Donaga kelishiladi. 50 ming, 100 ming плюс минус. U yog'i telefonda kelishilaveradi. Bu ikkinchi partiyalarimiz. Bu ikkinchi partiyalar, Bahriddin. Partiyalarimizga puli arzonroq variantidan so'ragan obunachilarimizga soni nechta aka bularni? Soni 18 dona, Bahriddin. 18 dona. Nechta qo'chqor, nechta sovlig'i bor? 9 ta qo'chqor, 9 ta sovliq. 9 dona qo'chqor, 9 ta irg'achi sovliq ko'paysin. Ko'paysin. Qora kashtanlardan bir dona olasi bor ekan. Ha. Hammasi yayrab turibdi akalar. Yoshlari necha oylik buni? Yoshlari 4 oylik, 5 oylik плюс минус, Bahriddin. 4 oylik, 5 oylik плюс минус. Endi bo'yini ham aytib ketaylik. Bo'yi O'rtacha 60 60 плюс минус ga oshaversin, плюс ga 60 плюс ga oshaversin. плюс ga ketaveradi. Ha. Endi narxi. Narximi? Puli. 2,5 milliondan Samarqandgacha доставка sini yetkazib beraman. 2 million 500 ming so'mdan Samarqandgacha ketaveradi. Ha. Kamichi? Nech pul deymiz? Qo'ydimiz, Bahriddin. Qo'ylaringiz zo'r. Endi sovlig'i ham bor buni. Bo'pti, tortishmaysiz, so'ramaysiz. 24 dan bo'ldi Samarqandgacha доставка si bilan. Sovlig'ini o'zini olsachi 9 Sovlig'ini olsa 23 dan qilib beraman. Оптом iga Оптом iga 24 dan. Qo'chqorni olsa 2,5 dan. ozginadan yo'l qo'yib beradigan. Xayrni qilib beramiz. Xayri bor. Ha, ishni bitiramiz. Telefon qilsa bo'ldi. Ishlari bitadi. Bitadi. Alo uka, qo'y bor ekan senda deb telefon qilsin, ishlarni bitiramiz. Barakasini bersin. Mana. 2 million 400 ming so'mdan akalar mana bu jonivorni qaranglar ekan. Sovliq ekan o'sha. Sovliq. O'ta chiroyli ekan ekan. Ishqibozlari bor, hamma qo'ydi. Telefon qilib shoshilaverasizlar. O'sha Bu pul uchinchi yengil partiyalarimiz. Bu so'nggisi ha bu ha? Bu so'nggisi. So'nggisiga haqiqiy pul arzonlar. Sovliqlari o'zi 2 million 300 ming so'mdan. Bitta olamiz deganlar ham xotirjam o'ylanmay telefon qilaveradi. U yog'i telefonda ishlari bitaveradi. Mana. Xo'p akalar, Ishni bitiramiz. Telefon qilishsa bo'ldi, ishni bitiramiz. Telefon qilsa ishlari chiroyli qilib. Bizda yengil yengil. Yengil yengil qo'yamiz, sotamiz. Gap yo'q, joning sog' bo'lsin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha laykni bosib qo'yasizlar. Instagram, TikTok.